Otang onang qadriga yet borligida. Ne qilsang qil, hamisha yaxshilik qil, ota-onang borligida. Mehrini tuy, quchoqla, otang onangni borligida. Ular ketgach kech bo'lar, kech bo'lar juda ham, xor bo'larsan oxirida. Eng og'ir yuk bilasizmi aslida? Musofirlarga juda ham og'ir yuk bo'lar. Ota-onasin betob bo'lib qolganin eshitib, o'zin o'qqa cho'qqa urib yurgan aka-ukalarim bor. O'z dardin kimga aytishin bilmay, sog'inch azobida yurgan aka-ukalar bor. O'zini o'qqa cho'qqa urib yurgan aka-ukalar bor. Achchiq bo'lsa ham aytaman, ota-onasin tobutiga yetib kelolmagan musofir aka-ukalar bor.